Men Musayeva Nodira, Kelajak Insonlar Akademiyasi asoschisi, Talia Halabaning Art Intuitsiya kursi bitiruvchisiman. Men bu kursda o'qiganimdan juda ham baxtliman, chunki men shunday ustozni bilimlarini olib, hayotimda, oilamda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Men Art Intuitsiya kursida ustozdan masofadan turib insonlarni diagnostika qila olish, ularni qiynayotgan bloklar bilan ishlash, insonlarga yordam berish va yaxshilik ulashishni, butun dunyoni beminnat sevishni o'rgandim.